Toshkent shahridagi Ёджу Техника institutida respublika iqtisodiyot tarmoqlari uchun 18 ta ta'lim yo'nalish sohalarida xalqaro talablar va standartlarga muvofiq yuqori malakali kadrlar tayyorlashdi. Oliy ta'lim sohasida davlat xususiy sheriklik munosabatlarini yanada kuchaytirish, xorijiy davlatlarning yetakchi oliy ta'lim muassasalari bilan uzoq muddatli munosabatlarni rivojlantirishda xizmat ko'rsatadi. Institutda zamonaviy jihozlar mavjud va doimiy ravishda yangilanib turadigan axborot resurs bazasiga ega. Ta'lim jarayoniga Buyuk Britaniya, AQSh, Belgiya, Janubiy Koreya, Saudiya Arabistoni va boshqa davlatlardan kelgan xalqaro professor o'qituvchilar jalb qilingan. Toshkent shahridagi Ёджу Техника institutida talabalarga zamonaviy nazariy bilimlarni berish bilan bir qatorda talabalarda amaliy ko'nikmalarni rivojlantirish va ularda ko'nikmalarga bo'lgan qiziqishini ortirish bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilyapti. Bugungi kunda har bir yo'nalish bo'yicha talabalar qator muvaffaqiyatlarga erishib kelmoqda. Xususan arxitektura va shaharsozlik yo'nalishida tahsil olib kelayotgan talabalarning me'moriy ijod deb nomlangan ijodiy ishlar ko'rgazmasi ham nafaqat institut talabalari, balki maktab, litsey hamda kollej o'quvchilarini mazkur yo'nalishga qiziqtirish maqsadida tashkil etildi. Ko'rgazmadan maqsadimiz talabalarning o'z ishlanmalarini olib chiqib, uni maktab o'qituvchilariga, litsey o'qituvchilariga va kollej o'quvchilariga ko'rsatib, ularning qiziqarli savollariga javob berish. Na asosiy maqsad kelgusi talabalarimizga ham, hozirgi talabalarimizga ham o'zlarining ishlanmalari orqali motivatsiyasini ko'taramiz. Institutimizda talabalarga barcha sharoitlar yaratilgan, ularni innovatsion ko'nikmalarini rivojlantirishga juda ham katta e'tibor beramiz. Talabalarimiz o'z ishlanmalari bilan xalqaro respublika miqyosidagi ko'rgazma va tanlovlarda ishtirok etib, yuqori o'rinlar olib kelmoqda. Mana bu loyihalar prototiplashtirish va parametrik dizayn asosida yaratilgan bo'lib, O'zbekiston uchun yangilik hisoblanadi. Bularni yasashda asosan tabiatdagi mavjud jismlar shakllaridan foydalanilgan bo'lib, binolar va xonalarni bezashda ishlatiladi. Mana ishimiz parametrik devor uchun ishlatilishi mumkin. Bu interyerga asosan va eksteriyerlarga ishlatiladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu narsa bizda varanoy deyiladi. Varanoy nomli aytiladi. Bu raqamli dasturlashda varanoy kodi orqali teriladi. Bu degani biz e'tibor berishimiz mumkin, bu narsa takrorlanmaydi. Past tomondan yuqori tomonga elementlari kattalashib boradi. Bu narsani asosan biz eksteriyerlar uchun ishlatishimiz mumkin va interyerlar uchun ham ishlatsa bo'ladi. Arxitekturasi rivojlangan davlatlarda parametrik dizayn rivoj olgan. Parametrik dizayn bizga turizmni rivojlantirishini va arxitekturani yuqori cho'qqilarga ko'tarishga rivojlantirishga sabab bo'ladi. Bu modelimiz twisted tower deb ataladi. Bu degani burama bino deyiladi. Aylanma bino bu narsa konsepsiyasi 5 burchakli yulduzdan olingan bo'ladi. Elementlari aylanishida to'lqinni hosil qiladi. Shu konsepsiya orqali biz shu ko'rinishda binoni yaratishimiz mumkin bo'ladi. Hamma ishlarimiz parametrik asosda qilingan. Parametrik degani bu algoritm asosida yaratilgan modellashtirish degani. Bu stol e'tibor bersangiz, parametrik jihozdan ustidan ko'rishingiz mumkin. To'lqin sifatida qilingan va bu narsa sekin astalik mobaynida o'zgarib, bir-biridan ustidan o'tib ketyapti. Shu sababli bu parametrizmning ko'rinishiga ega bo'lgan. Bu parametrik o'rindiq konsepsiyasi V harfidan olingan bo'lgan va shu konsepsiya orqali bu narsa amalga oshirilgan. Agar biz parametrik modellashtirish, model yasamoqchi bo'lsak, biz nimaga e'tibor berishimiz kerak? Masalan, tabiatga asosan yondashamiz, chunki tabiat bu parametrikni asosiy egasi hisoblanadi. Masalan, barkning ko'rinishi, masalan, barklar ham har xil ko'rinishda bo'ladi. Daraxtning o'sishi, u ham bir o'ziga xos etnaqa elementlarga ega va shu asosida shu narsa yaratiladi.
Mana bu o'rindiq va stol ham parametrik dizayn asosida yaratilgan bo'lib, o'zining noan'anaviyligi hamda qulayligi bilan ajralib turadi. Bu tabiatdagi tovush to'lqini asosida yasalgan bo'lib, kishi e'tiborini jalb qilmay qolmaydi. O'tirgan o'rindig'im va shu yerda turgan stol parametrik asosda qilingan. Materiallari faneradan yasalgan va buni biz kompyuter asosida biz modellashtirganmiz va avtomatlashtirilgan robotlar asosida bu material ishlab chiqilgan, kesilgan va tayyorlash uchun, yig'ish uchun tayyorlangan. Parametrik o'rindig'imiz va parametrik stolimiz asosan interyerlar uchun ishlatiladi, ofislar uchun, institut yoki universitetlar uchun ishlatilishi mumkin. Modellashtirishning asosiy maqsadi odam uchun birinchi o'rinda qulaylik, ikkinchi o'rinda chiroylilik, uchinchi o'rinda chidamlilik hisoblanadi. Agar e'tibor bersangiz, parametrik o'rindig'imiz tovush to'lqini asosida konsepsiyasi o'ylab chiqilgan. Tovush to'lqini bizga shu o'sishni va tushishni bizga bergan. Va shu to'lqin asosida biz shu parametrik o'rindig'imizni yaratganmiz. Uchinchi jihati bu chidamlilik. Buni biz yasashda chidamlilikka ham e'tibor berganmiz. Bu parametrik stolimiz 16 mm faneradan yasalgan. Asosan katta listlarda bo'lgan va buni avtomatlashtirilgan robotlar asosida kesib olingan. Buni biz bir-biriga mustahkamlanishimiz uchun biz bunga xuddi shunaqa vafilli struktura asosida foydalanilgan. Bu narsa bir-biriga tegida turgan asosi, ustida turgan profillari bir-biriga kiydiriladi. Va shu jihatdan bu chidamlilikka bemalol javob bera oladi. Buni biz har xil faktorlardan, quyosh nurlaridan yoki sovuqdan saqlash uchun biz buni ustiga maxsus lakni surganmiz. Mustahkam va chidamli bo'lish uchun biz lak bo'yog'idan foydalanganmiz. Asosan parametrik o'rindig'imiz vafilli struktura qilinmagan, parametrik o'rindig'imiz truba asosida qotirilgan. Trubaning ikki chetidan qotirib, buni biz balans ushlab turish uchun bu narsa qilingan. Korxona va tashkilotlar ofislarida parametrik o'rindig'imiz, parametrik stolimiz va modellashtirilgan modellarimiz bemalol uzoq xizmat qiladi. Jamoa bo'lib ishlaganimizda kimdir g'oyasini o'ylab topgan, kimdir modellashtirilgan, kimdir buni kichkina ko'rinishini chizgan. Ayni paytda bu ishlanmalarimizga bir nechta buyurtmalar tushgan va shu buyurtmalar ustida biz jamoa bo'lib ishlayapmiz. Ko'rib turganingiz, mana bu ko'p qavatli uy binosi esa qurilishi uchun odatdagi g'ishtdan emas, tabiiy gipsdan foydalanilganligi bilan alohida e'tiborni jalb qiladi. Gap shundaki, har bir gips o'rnidan o'nlab g'ishtni tejab qolish mumkin. Meni loyiham bu shaharning zich joylashgan joylariga mo'ljallangan bino loyihasi bo'lib, bu bino loyihasining asosiy maqsadi shundan iboratki, bu binoda bilamizki, standart g'ishtlardan foydalanilgan. Bu binoning maqsadi tabiiy, natural gipsdan foydalanib, bitta gips 18 ta g'ishtni o'rnini egallash imkonini beradi. Va bu binoning asosiy konstruksiyasi yana afzalligi shundan iboratki, bu fransuz arxitektori Le Corbusier tomonidan o'ylab topilgan bo'lib, u asosan kichik qavatli binolar uchun mo'ljallangan. Lekin biz uni loyihalarini o'rganib chiqib, uni o'zimizni, ya'ni yuqori qavatli loyihalar uchun konsept asosida o'rganib chiqib, biz o'z loyihamizda buni ishlatdik. Ya'ni bu konstruksiyaning asosiy maqsadi nima? Binoning tashqi qavatlarini, ya'ni tashqi ko'rinishini va binoning asosiy yuk ko'tarilish qobiliyati konstruksiyaga to'g'ri keladi. Lekin binoning ichidagi xonalarni siz o'zingiz xohishingizga, istagingizga qarab turib o'zgartirish imkonini beradi. Ya'ni bino ichida hech qanday yuk ko'tarish devorlari yo'q. Buning asosiy maqsadi shundan iborat. Keyin buning yana asosiy maqsadi bino kichkina, ya'ni zich joylashgan shahar miqyosiga qurilgani uchun binoning tepa yuqori qavatida penthouse'lar mavjud. Penthouse'ni yana asosiy maqsadi uni atrofida kemping qilish imkonini beradi. Ya'ni kemping bu binoning yuqori qismida yashil zonalardan iborat. Yashil zonada shu binoda yashovchi insonlar chiqib o'z vaqtlarini, bo'sh vaqtlarini maroqli o'tkazish imkonini bera oladi. Binoni yaratishda xorijiy tajribalarga tayanilgan bo'lsa-da, mamlakat mus iqlimiga mos kelishi alohida e'tiborga olingan. Binoning asosiy fasad, ya'ni tashqi ko'rinishidagi dekorativ elementlar, bular bizni mintaqamizga mos kelishi uchun o'ylab topilgan, ya'ni kontrast holatda ba'zan qora, ba'zan
kulrang ba'zan oq ranglardan foydalanilgan. Bilamizki, O'zbekiston mintaqasining asosiy ko'rinishi bu bizda 300 kundan ortiq quyosh nuri mavjud. Binoning oynalari maxsus yodlangan, ya'ni qoraytirilgan tusga ega, ya'ni quyosh tushgan payt binoga hech qanday quyoshning ultra binafsha nurlarini binoni ichiga kirishidan saqlab turadi va binoni balkon, ya'ni qo'shimcha tashqi ko'rinishida asosan unda ham oynalardan foydalanilgan. Bu oyna ham shu xususiyatga ega, ya'ni zararli nurlardan asraydi. Kam xarj va aholi uchun qulay bo'lgan bu kabi turar joy binolariga bugun har qachongidan da talab yuqori. Agar mazkur bino qad rostlasa, yaxshigina mablag'ni tejab qolish mumkin bo'ladi. Bunga ishlatiladigan o'rta hisobda bitta pishgan g'ishimizning narxi hozirgi bozor narxida 1.5 ming so'm, 1000 so'm tashkil etsa, bu degani bitta katta tabiiy gips blokimiz 10 ming, 12 ming atrofini beradi. Ya'ni bu degani bino qurilishida 8 ta 10 ta g'ishni narxi tejab qolinadi. Tabiiy gipsning binoga hech qanday qo'shimcha yuk bermaydi, lekin uni zichligi va uni yuk ko'tarish qobiliyati oddiy g'ishtdan ko'ra juda ham mustahkam hisoblanadi va bu asosan chet davlatlarida, ya'ni Janubiy Koreyada, Buyuk Britaniyada va AQSh davlatlarida ko'pincha bu shunday ko'rinishda konseptlardan foydalanib turishadi. Gipsimiz tabiiy gips bo'lgani uchun uni zichligi u o'ta zich va bunga misol uchun bilamiz, shovqin agar zich bo'lmasa o'tish imkoni yaxshi bo'ladi. Zich bo'lgani uchun bu o'zini, ya'ni issiq saqlash izolyatsiyasiga ega ham hisoblanadi. Ya'ni binoga tashqidan kelgan issiq nur yoz paytida kirmaydi. Unchalik qish paytida sovuq ham binoga kirish imkoni kamroq hisoblanadi. Ya'ni sizga yana bitta qulaylik, siz binoni g'ishdan keyin orqasidan issiq izolyatsiya bilan qoplashingiz shart emas. Bu loyihamiz hozirda taklif loyihasi sifatida davlat tenderiga taqdim etilgan va hozir bu o'rganish jarayoni ketmoqda. Agar o'rganish jarayonidan o'tsa, bu binoyimiz shaharni o'ta zich joylashgan joylarida qurilish imkoniyatiga. Chunki u ham narx, ham vaqt, ham ko'rinish jihatdan oddiy standart uylardan o'ziga ustunligiga ega. Mana bu uy binosi esa ochiq tabiatni xush ko'ruvchi odamlar uchun mo'ljallangan bo'lib, haypek uslubida yaratilgan. Ayniqsa uyning balkon qismlari e'tiborni jalb qilmay qolmaydi. Mana binoyim 1-qavatdan ko'tarilmagan, 2-qavatdan ko'tarilgan. Buni sababi 1-qavatga men bolalar maydonchasi loyihalaganman. 2-sababi meni binoyim hozirgi kunda ko'p talab qilinayotgan haytek uslubida qilingan va bu binoyimda men ko'proq tabiiy materiallardan foydalanganman. Yog'och, oyna, metal. Hozir bizani mentalitetimiz ochiq tabiatni yoqtiradi. Shu sababli men o'zimni binoyimda iloji boricha kengroq, kattaroq balkonli va ochiq terrasali ishlatdim. Bunda meni binoyim 4 ta blokdan iborat va o'sha har 2 ta blok bir-biri bilan 2-chi va 4-chi qavatda ochiq terrasalar bilan birlashtirilgan. Oxirgi qavatda bo'lsa, o'rtadagi binolar ochiq terrasalar bo'lgan. Aholi xohishiga, talabiga ko'ra yashil zonalardan foydalanish mumkin. U yerda ochiq bog'lar bo'ladi. Shu binoda yashovchi aholi u yerda hordiq chiqarish mumkin. Issiq kunlarda, yoz, bahorda, balki qishda, kuzda ham buni iloji bor. Hozirgi binolarda asosan xonalar kichkina va tor qilinmoqda. Bu loyihada birinchi o'rinda aholiga qulaylik yaratish maqsadida kengroq va yorug'roq bo'lishini inobatga oldim. Bu binoyimni har xil tomondan ko'rinishlari, bu yon tomondan va bu orqa tomondan. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, mana 1-qavatida bolalar maydonchasini joylashtirganman va binoyimni orqasida ochiq avtoturargoh. Bu yerdan shu dom aholilari bemalol foydalanishi mumkin. Mana
Mana bu loyiha ham yosh ixtirochi tomonidan xorij tajribasini o'rgangan holda ishlab chiqilgan bo'lib, bir qancha qulayliklarga ega ekanligi bilan ajralib turadi. Shaharlarning markazlari eng ko'zga ko'ringan hududlariga qurilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu loyihaning afzalliklari tom qismida terrasasi. Bu degani hozir bizani o'zimizni yurtimizda kamdan kam joylarda bor. Hozirgi domlarda ko'pida bir xonali, 2-3 xonalilarda hozir unaqa mavjud emas terrasalari. Men o'yladimki, hamma bir xil bo'lsin deb. Bir xonaga ham 3-4 xonalilarga ham har birida balkonlari va unga chiqadigan terrasalar bo'lishini xoladim. Chunki boshqa mana Yevropalarda ham hozir u juda mukammal ishlangan. Men ham shunga harakat qildim. Bizning ham davlatimiz Yevropadan qolishmagan holatda konstruksiyalar bilan birga fasadlarga ham o'zim shu Yevropadan sal boshqacharoq qilgan holatda ishlab berdim. Asosan oynalarni kattaroq qilishga harakat qildim. Isitish tizimi esa issiq pol asosida qurilgan. Hozir bu 4 va 5 qavatdan iborat. Asosan shu yurtimizni ko'zga ko'ringan joylarida qurishni maqsad qilganmiz. Bugun bu kabi loyihalarni amalga oshirishda ko'plab dasturlardan foydalanilmoqda. Yosh ixtirochimiz tomonidan ana shunday dasturlar asosida ishlab chiqilgan mazkur loyihaning ahamiyatli jihatlaridan yana biri uyning tom qismida go'zal bog' ham barpo etiladi. Men bu loyihamni asosan Revit degan dasturda ishladim. Revit dasturini bizning yurtimizda mukammallashtirmagan. Mana bu loyihaning umumiy ko'rinishi, bundan ko'rishingiz mumkinki, buni tepasida terrasadan tashqari yana oila uchun bog' ajratilgan. Chunki hozir bilasizlar, domlarni asosan faqat birinchi qavatida faqatgina bog' bor. Men shuni o'yladimki, faqat birinchi etajda emas, birinchi qavatda emas, 5-chi qavatdagi insonlarga ham bog' bo'lishini xohladim. Va dam olib o'tirganda ham bu insonga baribir tabiiy muhitga kirish uchun shuni xohladim. Bu esa oldi qismi. Oldi qismida bolalar maydonchasi ham bor. Bolalar maydonchasidan tashqari avtoturargoh ham ularga yaqin joylashgan. Qadrli teletomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, innovatsiya inson intellektining sarmoyaga aylanishi, g'oyalarning bozorda sotilishi, ilmning boylikka aylanishi demakdir. Mamlakatlarning innovatsion rivojlanishi ko'p jihatdan inson kapitali bilan bog'liq bo'lib, bu esa mamlakatning makroiqtisodiy ko'rsatkichlarida o'z aksini topadi. Mamlakatimizda ixtirochi yoshlarning ko'pligi, iqtisodiy taraqqiyotga katta ta'sir ko'rsatishi esa eng muhim jihatlardan biridir.